Assalomu alaykum. Hurmatli mijozlar, mana klientimizga ikkita eshik qo'yib berdik bir xilda. Eni 55, bo'yi 1.80. Bu razmerni tavsiya qilmayman. Shu razmerga ochib qo'yishgan ekan. Eni kichkina bo'lib qoldi. 70 ga 1.90 normal. Hammomlarga. Bu hozir 55 ga 1.80 bo'ldi. Hop, tagiga paroy qo'yib berdim. Hani bükülmeydi. Hisseden işleme olmaydı. Şöyle yapılışlarım yengil. Hop, rezinkası 136 milli rezinka yağlı. Ana, başka tushursangiz o'zi sekin ko'tarilaveradi. Seriosida farqi bor, 60 milli rezinkadan ancha bu yaxshi. Qalinligi ham. Tagiga bekib turadi bu paroyda. Buni ochiq qilamiz deganlayinga. 1,5 santimetr qo'shib qo'yganman.